Axır biz faqat dostmiz-ku. Ha? Bunda ortiqi bo'lishi mumkin emas. Haligi men. Meni kechiring. Do'st bo'lib qolamiz deding bir umr. Garchi visolingdan umid qilsam ham. O'yladim, maylida, shunga ham shukr. Do'stlik muhabbatga birinchi qadam. Suhbatlar qursakda sen bilan ko'p bor. Juratim yetmadi etmoqqa izhor. O'zimni ovutdim, bo'lib umidvor. Do'stlik muhabbatga birinchi qadam. Goh ko'kni tutsa-da kulgularimiz, do'stlikdan o'tmadi tuyg'ularimiz. Pichirlab qo'yaman, qolganda yolg'iz. Do'stlik muhabbatga birinchi qadam. Uyingdan arimas sovchi qadami, do'stliging yo'l qo'ymas bir so'z degani. Dardimning davosi ko'ngil malhami, do'stlik muhabbatga birinchi qadam. Yor-yorlar aytildi, kelin bo'lding-da, o'zganing yonida oydek to'lding-da, o'sha so'zlarimni bilmay qolding-da. Do'stlik muhabbatga birinchi qadam, muhabbatga birinchi qadam.